Hop, assalomu alaykum jigarlar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana inshaalloh Andijon moshina bozoriga ketib keldik. Pul toparlar to'lib ketibdi ham. Bitta-bitta qilib qo'ldan kelgancha syomka qilib beraman. Ko'raverasizlar mana. Albatta, videoni boshdan bitta like bosib, mehmon bo'lsanglar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa biz xizmatda. Ko'raverasizlar mana. O, narada tentliklar ham turibdi. Mushlarni ham olib beraman bir chekada. Xo'p, bu yerda yana bitta turibdi. 2012 ekan, 434 ming yurgan. Orqalarda qo'sh balonda, orqalarda ham o'rab qo'yibdi chiroyli qilib. 133 talik motor, Hyundai Porter. Aka charchamayapsizmi? Benzin gazda, если что, 88lik 259.90. Birinchi variant. Aka buni pulini bilib qo'y. Pulini. Ha. Ya o'zingiz chiqmaysiz, o'zingiz aka filtrlab beraman. Metsiz bijir-bijir qo'yib beraman. Necha aka, necha pul aytyapsiz pulini aka? 14 ming aytyapsiz aka. 133 tali motor ekan-a. Nomer siznikimi? Если чего? Motor ходовой moslar qanaqa aka? Hamma yo'q joyida minib ko'raveradi, bemalol. Xijolat bo'lmang aka, sizni olmayman, o'zimni ham olmayman. Men mashinani ko'rsataman. Kraska qanaqa? Bormi yer berdi? Bor. Mo nima aka, bu prosto izotermis qilinganmi? Qo'sh balonda gaz balonlari bor. Bermaganingiz ham bo'ldimi uni aka? Realni 12 yarim ming naqd pulga bermadingizmi? Qo'shilsa berasiz. Variant barter bormi, yo'qmi aka? Barter Damas bo'lsa kelishib ko'rasiz-a? Gap yo'q, nomeringizni qo'yib qo'ydim aka. Hop, kamchiliklarni telefon qilsa ayta olasiz yana. Savdingiz bersin aka. Zivisiz, charchamayapsizmi? Ha, bu mana orqadan ko'rinish oladi ekan mana, ko'raverasizlar. Aka qo'rqib ketdi, voy. Voy, men tushib qolmaydi, qidiruvda bo'lmasa bo'ldi. Hop, Hyundai Porter navbatdagimiz. 2016 yil Starex motor. 2 80 talik gazi bor. Propanni qo'ysa Starex nimasi ham yuraveradi. Ustunopkasi qilib qo'yilgan, tayyor. Yurganichi? 450 ming. 450 ming halol yurgan, a? Hamma butun. Kaltagi yo'q mashinadan. Balonlari yangi. Puli qancha? 15 yarim deyapmiz, kelishib beramiz. 15 yarim ming aytilyapti. Kami bor. Kami bor. Variant barterlar bormi, yo'qmi? Bor, a? Ha. Xo'p, nomerni aytib qo'ying. 97lik. 97lik. 175. 175. 01. 01. 00. 00, a? 94lik. 94lik. 436. 436. 17. 17. 02. 02. Qarang, variantga necha pul bo'lishi kerak? 7-8 ming puli bo'lsa chiqaveradi 5-6 oyga. 7-8 ming puli bo'lsa 5-6 oygacha qilib berilaveradi. Mashinani nimasi qanaqa, kraskasi? Yo'qmi kraska? Kraska chaqachqa bor, lekin kaltagi yo'q. Chaqachqa bor, unaqa kaltagi yo'q, ko'rsatib olaverasizlar bemalol. Qo'sh balon, tunuka, xullas ichki holatlari. Yoqib qolsa aloqaga chiqaverasizlar, 439 ming ko'rsatyapti tablo. 7000 8000 dollar bo'lsa olib bu yog'ini 5-6 oygacha kelsanglar bo'lar ekan. Savdingiz bersin-a. Bir qator ko'rsatdik. Ha, borti nechilik buni? 280 ga 1.70. 280 ga 1.70 mana jigarlar. Yoqsa ko'raverasizlar. Hech qanaqa kaltagi yo'q, suvaylari butun deb aytib o'tilyapti. Savdingiz bersin-a. Kentga borar ruxsati. Hamma yo'q. Ha? Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, navbatdagi portramiz jigarlar, tunukalar qattiqidan qilib qo'ygan ekan. Balon holatlari xullas. Hozir bir qator ko'rsatib beraman. Yili qanaqa buni aka? Sog' bo'ling. 2012 yilgi Hyundai Porter. 133 tali motor aka? Yo'q, aka Starex motor. Starex. Starex motor, 6 yangi balon. 6 yangi balon qo'yilgan. Yurganichi aka? 260 ming yurgan. 260 ming yurgan, kaltagi yo'q umuman, a? Ko'rsatib olishaveradi. Bemalol, ramalari butun. Ramalar butun. Nech pul aytilyapti bu endi? 13 500 dollar aytilyapti. Kami bor naq pulga. Variant barterlar bo'lyaptimi aka? Faqat naq pulga. Yangi labo bo'lsa kelishib ko'rasizlar-a? Nomeringizni aytingchi aka. Kobalt. Kobalt.
Labo, xullas yangi bo'lsa, aloqaga chiqib ko'ra olasizlar. 99 lik 437. 437 81 81 81. 2 ta 81 ekan. Xullas 6 ta yangi balon. Akkumulyatorda ham yangi qo'yib qo'ydi, deyapti. Ichki holatlari mana yurganini aytib o'tdik. Yangi mashinalar bo'lsa, barter bor. Pulilar naqd bo'lsa qancha dedik? 12000 13500 aytilyapti. Kamaytirib beradi akamiz. Aka, savdingiz bersin-a. Ko'ra olasizlar mana do'stlar. Bunga tushadiganmi? Oddiy mashina. Ha, hali 2016-yil hali demigimiz bor, hali demig ishlarini minusga tushiradi. Xo'p, Starix motor oq rangi. Xuddi shuni hali demigi, to'g'rimi? 2016-mi yili? 2016-yilgi xuddi shuni hali demigidan ham bor ekan, kerak bo'lsa. Motor metan prop. Starix motorda metan propellari bor. Xuddi shunimizni. Rangi oq. Oq ekan. U ham 6 ta baloni yangi, kerak bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bitta nomer qaytarib qo'yaylik. 99 lik 437. 437 2 ta 81, 16-yilgi. U 16 yil, yil ham 16, puli ham 16000 kami bor. Gap yo'q. Savdingiz bo'lsin aka. Bo'ldi aka. Xo'p, bu yerda yana bitta turibdi, Hyundai. Porter to'lib ketdi bugun borib bozorga. Hozir bir qator buni ham so'rab beraman. Qani savdo bilasizmi aka, necha yili buni? 12. 12 pulichi? 12000. 12, 12 ming dollar aytilyapti. Kami bor-a? Kaltaga bormi, yo'qmi? Kaltaga yo'q. Top-toza. Chaqa chiqasiga sachilgan. Yurganichi? Yurgani 375. 375 ming yurgani. Motorda, hadovoyda ishi yo'qmi, moslarda? Yo'q. Chotki ham yo'q-a? Nomer bormi, qo'yib qo'yaman. 88 88lik 738 01 07 Do'stlar, mana ko'raverasizlar. Xullas orqa holati. Balon holatlari 40% qolgan. Xullas, dak gaz balonlari tunukasi qoplangan. Xo'p, davom etamiz deganlar. Bu bonga sotilmadimi? Yili qanaqa aka buni? Yili 12. 12-yinchi yil pulichi? Olyapsizmi? Olyapman aka. Pul 13,5 ming kami bor. 12, 13,5 ming kami bor. Xo'p, deganlar, ichki holatlari mana. Motor qanaqa buni? 133-talik rasvoti yo'q. 133-talik rasvoti bor. Xo'p. Yurganini qancha dedik? 255 ming. 255 ming yurgan. Kraskasi qanaqa endi bunda? Kraskasi, kabinasi bu yerda bor. Borti yangi, 22 ni borti qo'ydim. Kaltagi yo'qmi? Udari yo'q. Ulangan, bo'lingan joylari yo'q. Ramalarda aka chizig'i ham yo'q. Nimachi? Variant barter bormi, yo'qmi sizda? Barter bor, variant yo'q. Barter kelishaverasizlar? Ha. Nomeringiz aytingchi? 88. Bitta aylantirib qo'ying aka, nari. 88 lik 235. 235 0505. 0505. Endi aylanamizda mana aka. Mana ko'raverasizlar, balon holatlari tunuka, bortlari bilan turibdi mana. Yoqib qolsa mobodoga chiqaverasizlar, variant yo'q, barterlarimiz bor deb aytib o'tishyapti. Mashinaga qarab, jem mashinalar bo'lsa qilishaverar ekan, kelishilgan holatda. Yo'qsa chiqaverasizlar aloqaga. Qaysi biri? Assalomu alaykum. Yili qanaqa? 11. 2011-yilgi yilga navbatdagi Porterimiz. Porter Starix motor, katta stand bosilgan. Starix katta motor bosilgan. Yurganichi buni, hozir 450 ming. 450 ming yurgan, a? Kaltaga qanaqa endi, hozir voy? Bu holati kaltaga katta udarlari yo'q. Udar yo'q, chaqa chiqpaga sachilganmi? Pul qancha aytilyapti uni? Bu 12,5 ming. 12,5 ming kami bor naq pulga? Kami bor. Starix motor. Bitta 100 talik, bitta 65 talik. Bitta 100 talik, 65 talik gaz balonlari bor. Variant barterlar bo'lyaptimi, hozir voy? Kelisha olamiz, yangi mashinalar bo'lsa barter. Barter qilamiz. Variantga necha pul bo'lsin? Variantga 7,5 ming bo'lsa, 7-8 ming bo'lsa. 7,000-8,000 Labo'da puli bo'lsa, qisqasi olib turib, qancha oygacha kelisha olasizlar? 3-4 oyga kelishib beraman. 6 oy ham deng borana, yaxshi muomala qilsa 6 oygacha. Endi muomala qilsa, chiroyli qilsa 1 yilga ham berib yuborasiz, bilmay qolasiz. Bo'laveradi. 7000 bo'lsa mana 7000 realni aytaylik bo'lsa mashinani olib
6 oygacha kelishib savdo qilsanglar bo'laveradi. Nomeringizni ayting, keyin mashinani ko'rsatib qo'ying. 90 lik 217 77 41. O'zbekiston vaqt networkiga olasizlar, yosh katta akamiz. Mana bitta 100 talik, 65 talik, bitta 100 talik gaz baloni bor ekan. Balon holatlari yaxshi, tunukalarni qoplab qo'ygan mana. Starix motorni kattasidan bosganmiz deb aytib o'tishyapti. Ko'raverasizlar mana jigarlar. Kamchiliklar bo'lsa, xafa bo'lish yo'q. Endi odam inson zoti adashadi. Har narsa bo'lishi mumkin. Buchi bu. Sizlardanmi bu ham? Buchi bo'lar ekan bu. 13-yilgi navbatdagi portlarimiz jigarlar. Xo'p. Balonlari yangi ekan. Tunikalarni qoplab qo'yibdi. Yurgani qanaqa bu 13-ni? 680 ming yurgan. Kaltagi qanaqa endi buni? Kaltagi yo'q aka. Kaltagi yo'q, chaqa tushkasi sachilgandir yo sachilmaganmi? Kosmetikalari bor endi u yer bu yerda unda. Kesimlar turangan joyi yo'q. Kosmetika bor. Yaqinda qo'yilgan. Starik qismatlar yaqinda qo'yilgan. Kaltagi yo'q. Endi u yer bu yerdagi bularni sachiladi. Pul nerede degan hisobiga aka. Yurganini qancha dedik? 600 680 ming dedik-a. Yangi motor bu yoqqa o'sha ketaveradi, xizmat qilaveradi. Nech pul aytilyapti bu 13 ta puli? 14,5 mingdan aytib beramiz aka. 14,5 ming kami bor-a. Variant barter bormi yo'q sizda? Barter bor aka, variantga hozir chiqmaydi aka. Barter qizig'i yo'qmi O'zbekiston mashinasi bo'lsa kelishaverasizlar? Nomerni beringchi. 93 lik 443 22 20. Moslar nima deyapti? Muslarda ovozi yo'q. Yo'q, ovozi yo'q. Chotki. Minib ko'rib olaveradi. Yaxshi pulsan edi, masalan. Gap yo'q, savdingiz bersin. Xo'p, bu yoqqa o'taylikda. Bu yerda o'sha har doim qo'shib ketadigan changang yangilari. Buni qo'shib ketishim sababini ko'pchilik biladi. Varianti bor, 50% ni to'laysizlar. Qolgan yarim pulini to'laysizlar, yarim pulini o'sha foizsiz to'lanadigan mashinalar bular. Bu hozir dubl kabinkalik. Ichki holatlarini ko'raverasizlar. Xo'p, bilmaganlar uchun 1.5 mi, 6 mi bu? 1.5. 1.5. Masalan, 1.5 o'sha metanam, propanam o'rnata oladigan variantlaridan. Buni hozir yakkaligi bormi yo'q? Bor. Yakkaligi ham bor. 5 xil assortimenti bor. Xullas, gaz desanglar gaz ham qo'yib beradi garantiyasi bilan. Hozir nechta pul bo'lib qoldi bu shtirga? Hozirda bular 16 ming. 16? Naqd bo'lsa ozmas tushib joylar. Shtir bo'lsa kamaydir bu. 7000 8000 puli bo'lsa? Variant ko'paradi. 5-6 oygachami yo 1 yilgachami? 6 oygacha qo'yiladi, o'sha qolgan puli to'lanadi, to'g'rimi? Penas. Qani konkret ishlayotgan nomer? Hop, mana shu 96 mashina nomerda shunday skrinshot qilasizlarda, buni 5 xili bor ekan. Misol, yakka kabinasi ham bor, dubl kabinkasi ham. Qo'sh baloni bormi yo'qmi buni? Baloni kelyapti. Bor, kelyapti. Qo'sh baloni ham bor. Xullas 1.5 o'sha metan, propan qo'yib oladigan hamma xonalari bor buni. Kelsanglar bo'ladi mana. Olyapti ko'pchilik, olib zing'illatib yuribdi. Ma'lumotni berdim, yoqib qolsa chiqib o'rasizlar. Savdingiz bersin aka. Gaplashamiz. Xo'p, bu yerda bo'nga o'tiribdi bitta tenti bor ekan. O'sha tenti uchun olaman. Ko'pchilik so'ragan, tenti boridan ham ko'rsating aka deb. Zavodski propanlari bular. Aka, hormang. Yili qanaqa ekan bu bo'nga? Yili pulini bilib qo'yay bo'pti. 20 aka, 20. 20 puli? 26 ming. Yurganichi? 20-chi yil ekan, 80 ming yurgan, 26 ming kami bor deyapti. Xo'p. Bu changangni yengilroqdan so'raganlarga mana. 14-midi bu aka? 14-chi yilgi changang. 69 talimi bu ham? Yurgani qanaqa? 395 ming yurgan. Kraska bormi yo'qmi? Kraska eshigida bor. Mashina eshigida tagida bor, qolgan joyi top-toza. Benzin, metan yuribdi. Pulu qancha aytilyapti aka? 7.5. 7.5 kami bor. Savdo bo'ldi bo'lmadim sir bo'lmasa. Nasiyaga so'rashdi. Nasiyaga so'rashyapti. Variant barterlar chiqyaptimi aka? Yo'q, naqdda sotamiz. Naqd arzonroq qilib berasiz aka. Buni nomer sizgimi? Xo'p, jigarlar mana shu eshikning tagida bor ekan, kraskasi.
69 talik motor. Mashina nomeri mana 90lik 541-06-56. Aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Motor hadovoy moslari qanaqa aka? Zo'r. Hamma yo'q yaxshi. Motorlarni qo'ygan ekan mana. Hech qanaqa rasxodi yo'q deb aytib o'tyapti. Savdingiz bersin aka. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda bitta akaxon uflayapti ekan. Tentliklarni bir qator ko'rsatib qo'yaman. Bitta chiqdi, yangi ekan, u bo'lmaydi. Qo'ymay qo'yavering deb qo'ydi. Bu yerda bitta Hyundai Porter 2006. Xo'p, yurgani 263 000 ekan. Starix motor. 9,5 ming kami bor mana. 48 talik propellerlari bilan ekan. Xullas, nomeri ham turibdi. Kimdan ekan bu? Mendan. Sizdanmi aka? Kaltaga qanaqa aka? Kaltagi yo'q aka. Kaltagi yo'q. Chaqachuqlarga sachilganmi? Xo'p. Motor hadovoy mo'sa nima gap aka? Yutib qolasizmi? Ha. Yaxshi. Yaxshi. Pulini kamaytirib beramizmi? 9,5 mingdan kami bormi sizlarga? Telefon qilaversin. Shu berasiz. Ha. Variant barterlari siz. Bo'laveradi. Kelishilaveradi. Siz nomer sizningimi? Ha, sizniki. Siz nomer bir qator ko'rsatib qo'yaman yana. Xo'p, ichki holati mana ko'raverasiz. Bo'ldi, yozib qo'yibsizlar, aytib o'tdim. Xo'p, balon holatlari. Tunika qoplangan, bitta nomerni ko'rib qo'yasizlar mana. O'sha 81 88 nomerga aloqaga chiqib o'rasizlar. Chaqachuqasiga sachilgan ekan, lekin qolgan joyi top toza ekan. 9,5 ming kami bor deyapti, lekin yaxshi olib, 6-yil olib tirichilik qilsa bo'laveradi. Savdolar bersin-a. O'sha tentlikni so'raganlar juda ko'p edi. Hyundai Porter tentlik. Kimdan ekan bu? Yili qanaqa ekan aka buni? 2005. 2005. Puli qanaqa ekan hozir aka bu 2005 da? Pulimi? Ha, 11,5 ming kami bor. 11,5 kami. YouTube-da? Yo'q, nimadan? Nomi nima? YouTube Qodirov TV. Ha. Xo'p, yangi balonlar qo'yib qo'ydi. Balon yangi. 4,5 mingga motor qo'ydingiz, ko'ringlar. Motor qo'yib qo'ydingiz yangi. Ha, 159 ta olib tushdi. Xo'p, motor holatlarini ko'raveramiz. Propanga ham yuradi, injektorga, metanga ham yuradi. Qishda muammo yo'q ekan-da. Hech qanaqa muammo, orqada metanni ko'rsa, propanni ko'rsatdi, orqada. Bo'ldi aka. Pulini qancha aytdingiz aka? Uradiganimi? Ha. 11 mingga beramiz. 11 mingga berib yuborasiz. Variant barterlar bormi? Yo'q. Faqat naqd pulga ruxsati bor endi, hamma yo'qmi? Ruxsati bor. Nomeri bormi? Yozilgan nomeringiz? Yo'q. 99 lik. 99 lik. 027 55 54. 027 55 54. O'zbekiston vaqtni e'tiborga olasizlar, yoshi katta ekanmiz. Xullas, metan zavodskoy. Zavodskoy propellerlari ham bor ekan mana. Qishda muammo bo'lmaydi. Propan ko'rib turibsizlar mana. Yo'q, qo'sin mabodoga chiqib o'rasizlar aka. Yaka savdingiz bersin-a. Mana yopilish holatlari ham. Chiqanalarni ham qo'yib qo'yib, chotki qilib. Xo'p. Navbatdagimiz oq tentlik. Donfingmi bu aka? Donfing. Xullas, hormang, charchamayapsizmi? Alaykum assalom. Semichkalar chaqib zerikmadinglarmi? Yo'q. Necha yil? 13. 13. Yurganicha aka buni? 246 000. 246 000 yurgan, ha. Motor hadovoy moslari qanaqa aka? Zo'r emas. Ulangan, bo'lingan, kesilgan joylari yo'qmi? Ruxsati bor endi tentga, hamma yo'qiga. Tentga ruxsati bor, tenti ham bor. Necha pul? Necha edi motori buni aka? 52 talik. 52 talik. Pulichi? Pulu 4800 aka. 4800 aytyapsiz. Bu kami ham bordir naqd pulga. Kami bor. Ozmoz. Ozmoz. Kami bor. Nimachi? Variant barterlar bormi, yo'qmi? 2,5 puli bor, kelishaveramiz. 2,5 ming puli bo'lsa akamiz qilib beraman deyapti. Hozir nomeringiz bormi yozilgan? 99 lik. 986. 39 49 ga chiqib olasizlar mana. 4,5 kami bor deyapsa. 4,5 bitta. 4,5 dedi shekilligi. 2,5 ming bo'lsa variantga chiqadi. 4800 kami bor. Ha, nima deydi? Damaslar bo'ldi. Hisobda pul ekan-da mana. Hozirgi xonasiga qo'y, mol tashigani zo'r qilib qo'yibdi-mi? Nomerni qo'ydim, yoqsa chiqib o'rasizlar aloqaga.
Süvayları bütün eken en kısıkası. Kiraskasını ayıttı gibi? Kiraskasını boşa kalınken de. Bir ağa miyeti kabinke. Bunu yeşildi. Az yine petin var maşallah. Masjede var. O yan cahaya cahaydı. Yapıyor sağda ezberisin ha ki. Hop katta katta ne? Gigantlar diye gösterdi ya. Madem bir de gazeli var ya, gazeli karronu diye koyuptu hani. Ya ola ola indiyse bunu ya koyu verim ben. Ama balonları kep koptu bu. Yıllı kalakayken bunu. 2007 zavatsız koymuyor hem yok. Yok kılın gel sargen. Kılın gel ha. Ama kötermeydi ha? Yok yok, saması olmaz. Hop. Rahmalar da ama. Şu bakuvatı koyu yine ya. Yani hem yok, yurusatı var şimdi bunlarda. Yürgeni var mı yok mu? Motoru iki sotka motor koymuyor. Sotka motor koymuyor. Üstelik. Zımızı motorunu çıkartıp koyuyoruz. Bunda yakışır ama bu. Ha, sotka motor yakışır. İnjektör. Biz istedik. Aray, kiraskası var mı? Urulayan strasyonu cahı var mı? Yok. Maka cahı yok ha. Ne için bir ayetle yaptın mı? 10.000 kamı var. 10.000 kamı var bana. 10.000 kamı var. Hare, hazır ben körüyetkenim. Şu balonu almıştırız gereken ha? Yani yenge koyu olan bendesi. O, sen bol olan. Zor hakkı keten bendesi. Yani ne kemçiliği var siz bilgen? Kemçiliği? Kalonkala koyuyor, matifurla koyuyor ya. Center zamokları işte ya da aynalar elektron mu? Yok, kemçiliği var mı yok mu siz bilgen? Ben gözümge körüngen dedim bana, balonu almıştırız ki. Kalan diye bana kantinet koyuyor gereken. Ayga bitta lesnisa qilsa, bu qoladi ham, baylab tashsa bo'lar ekan mana. Uzuni qanaqa buni uzuni? 420. 420 ga 1 ru. Chotida aka balonlar. 420 ga 1 ru qancha? Mana keyin. Yenini bilib qo'ysiz bularga 1 ru 60 bo'ladimi shunaqa bo'ladi-da primerni. Mashina nomingizda? Ha, o'zimniki. Generalni ham qilib bera olamizmi? Bularni. Generalni ham qilib berilar ekan mana. Variant barterlarchi. Gaplashaveramiz. Kelishilaveradi. Xo'p, necha pul dedingiz pulini? 10.000 kami. 10.000 kami bor deyapsiz. Variantga necha pul bo'lish kerak endi, misol, buni kirishamizda uni. Buni primerdan olib minaman deb bir 5.000 bo'lsa beriladimi variantga? Bo'ladi. Bo'ladimi? 4.000 bo'lsa-chi? 4.000 bo'lsa kam bo'lib qoladi hozir. Kelishinglar sizlar endi. Nomeringizni ayting. 99 dek. Aha. 908. 98 89. Gap yo'q, savdingizni bersin-a. Ramalar butun ulangan, kesilgan joylari yo'q-a? Yo'q. Bunaqa joylari yo'q mana. Shu balonni qo'ysatdan qo'shib qo'ygan ekan. Deb men ham olganman. Aha. Ishlatdim, mindim. Uzi kerak bo'lmay qoldi, mashallah. Mashina kerak bo'lmay qoldi, sotyapsiz. Sotyapman. Minarmanga berasizlar jo'roq qilib, xudo xolasa. Moslarda ovozi yo'q, ha? Yo'q, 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 chotki. Kelib, ko'rib, minib ko'rib. Yoqsa sanora. Siz bilan kelib, ha, ko'rib. Gap yo'q. Sotingiz bersin-a. Oynaylar elektronik qilingan ekan, sentr zamovlargacha qo'yilgan ekan. Bo'ldi mana. Ishonmadimlarga ko'tarib qo'yapti ekan. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, bu yerda bo'ng yo'q. Yili qanaqa aka buni? Kiya bo'ngo. Sizlardanmi? Yili qanaqa? 9 aka, 2009. 9. Balonni ko'ryapsizlar. Xo'p, yurgani bormi? 304 ming. 304 ming yurgani. Kiraskachi, strashniy, urilgan joyi bormi? Urilgan joyi yo'q, asvojet bo'lgan. Bir qator kosmetika qilganman. Kosmetika qilib qo'ygansizlar. Benzinga gaz yuribdi. Nech pul so'rayapsiz? 9 10 ming deyapsiz, deb beramiz. 10 ming kami bor. Kami bor. Variant bor deylarchi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqd pul yo'q. Nech pul so'rashyapti? Mana qanday? 8 so'rayapti, 8 ham so'rayapti. 8.5 9 bermayapsiz. Nomerni aytingchi? 94. 94 lik 269. 269. 79.95. 79.95. Shuvaga butun, ha? Motori qanaqa motor? 138 ta. 138 ta. Radno yog' yemaydi, shuvaga butun deyapti, tekshirib olaverasizlar mana. 8.5 ming so'ralayotgan, hozir xaridorlari bor. Shunga opam savol bergim kelmadi, qo'ldan kelgancha oldim. Mana 20-chi yili bor ekan. Qiziqqanlarga bu. Probegi 112 ming ekan, 26 ming aytilyapti mana do'stlar. Qiziqqanlarga mana shu nomer mana. Hop, kiraskalari petnosi bor ekan, qolgan joyi top-toza. Mana. Menimcha bu zavodskoy, o'sha tunikada zavodskoy propanlarda. Qarayiz. Qolgan edi, hali katta o'yin ular. Hop.
Bitta, yana bitta Changyang tentli turibdi. Bu kimdan ekan? Bu dubl kabingiz, sizlardanmi? Ha, bizdan. Xo'p, balonni holatlarini ko'ryapsizlar. Tentli so'raganlar bordi. Mana qator ko'rsatib qo'yaman. Pok kecha ekan oma. Xo'sh, kabinka, dubl kabinka, xo'sh balonda. Yili qanaqa? 14-yil. 14-yil. Kraskasi bormi, yo'qmi buni endi? Bo'ldi, petno bor. Petnosi bor, kraskasi yo'q. Yurganichi? Yurgani 140 ming. 140 ming yurgani. Motor hadovoy moslar nima deyapti aka? Hamma yo'q joyida. Motor nechtalik edi buni? Motori 87 talik bo'ladi. Assalomu alaykum. Nega mutas? Assalomu alaykum. Alohida o'taman nimalarga, labolarga. Bo'ldi. 80? 87 talik bo'ladi. Hozir bunda Nexia motor, o'zini motori ham bor. Motori 2 ta hozir bo'ldi, xullas. Kelishib qo'ysa berib yuboramiz. Fons motor, ha, qo'shib beramiz. Puli qanaqa aytilyapti aka? 7,5 ming labodi pul ekanda hisobda. 7,5 ming aytilyapti ekan mana. Yuraverasizlar. Buni rollari elektronli bo'lsa kerak a? Mexanika bo'ladi. Mexanika. 7,5 ming kami bor. Variant barterlarcha aka? Yo'q, variant bera olmaymiz, barter sotuvga. Barterga kelish bo'lsa bo'laradi. Nomingiz bormi yozib qo'ygan? Oldida. Yo'q, 90lik. 90lik ko'rsatib qo'yadiz, borini aytgandan ko'rsatib qo'ygan yaxshida. Yo'q, yo'q. Ha, 90lik. 90lik 259. 259. 379. 39 79 ga aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston vaqtni e'tiborga olib. Tent hamma yo'q, ruxsati bor-a? Yo'q, yo'q. Sodingiz bersin aka. Rangi o'sha muz rang deb qo'yadi, o'sha rangdan aka. Bitta petnosi bor, qolgan joyi chotki deb aytib o'tyapti. Xo'p, bu yerda yana bitib turib, kimdan sizlardanmi aka? Egasi bor, borini so'raylikka. Nima qilib? Naqib bormaylik. Zil turibdi, zilda ham egasi yo'q. Xo'p, bu yerda xaladingiz so'raganlar bordi. Hyundai Portier. Yili qanaqa ekan buni aka? 8 xaladingmi bu? Ishlab turibdimi? Ishlaydi-da. 2008 mana. Xo'p, balon qo'yasizlar aka. 2008 xaladenlik so'raganlar bor edi, xudo xolasa mana chiqib qoldi. Kraska qanaqa bundaga? 2008 mashina aka, chekkalari shilinib ketgan. Kalta yemagan, shilingan joylarga chachilgan-a? 2008 yurganichi? 400 ming yurganda motor qilingandan keyin 20 ming. 400 ming yurganida motorni qilib qo'ydinglar, undan keyin 20 ming yurdi, obkatkadan chiqdi. Motori qanaqa buni? Starix korobka. Starix motor, Starix korobka. Xaladeniklar xullas ishlaydigan gaz balonlar bor. Shu balon qo'yar ekan xolos a. Balon qo'yar ekan xolos. Bu nech tondan olib bermay olam muzlatavoradi endi hozir. Ikki tonadan oshib olib muzlatavoradi. Ishlab turibdi xaladeniklar, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Puli qanaqa? 11700. 11700 kami bor. Bor. Variant barterlarchi? Yo'q, variant barter yo'q. Faqat naqd pulga. Nomringizni aytingchi. 95lik. 95lik. 064. 064? 5055. 5055 ha. Suvga bitirmagan. 2008 shu 6 ta balon qo'yib qo'yish kerak ekan, men ko'rganim. Yangi motor qo'ydik, 20 ming yurdi deyapti. Yangi motordan keldi. Gapga sodingiz bersinlar. Ha? Sizdanmi bu? Yili qanaqa aka? Yili 18. 18 kraska bormi yo'qmi? Kraska yo'q, toza. Top toza. Yurgani 17 ming yurdi. 217 ming yurdi. Motorda hadovoyda most ishi bormi yo'qmi? Yo'q, hava yo'q hozir. Gaz benzin yuribdi. Yuribdi bemalol. Bu nechtalik motor? 98 talik. 98 talik. Puli nech pul aytyapsiz? 92 cha o'tib beramiz deyapti. 9200 dollar kami bor. Kami bor. Variant barterchi? Yo'q. Faqat naqd pulga. O'zimizga mingan olgan edik bu. Toshkentdan olib kelganimizda yaqinda oldik. Savdosi bo'ldimi bu mening? 8,5 ga bermadik. 8,5 ga bermadingiz. Bermagansiz, berib yuboramiz? Yo'q. Minarmanga? Yo'q. Ash 9 ni bu yoqda kelaxtdi. Nomringiz aytingchi. 91lik. 91lik. 488. 488. 60-64. 60-64. Gapiyo, savdosi bersin aka. Yili necha dedik? 19 dedingiz-a? 18. Kraska top toza ekan, yoqib qolsa chiqaverasizlar. Tuniga qoplaysizlar ekan, balon holatlari yaxshi mana. Xo'p, jigarlar sog' bo'lasizlar. Layk bosmagan bo'lsanglar, bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, inshaalloh buyog'i mana pul toparlarga o'tdik, abolarga. Bir chagini olib ko'rsatib beraman.